Xo'sh, yigitlar, sizni tabriklashim mumkin. Nimaga desangiz, bu ulkan mehmonxonani qurib bitirdik. Bu juda qiyin edi va mehmonxonamiz juda zamonaviy bo'lib chiqdi. Nima deysiz? Ha, kapot. Endi tezroq qaychini olib buni kesing. Yigitlar, sizlarga kattakon rahmat bunday imkoniyatni berganingiz uchun va mana bo'ldi, bizning mehmonxonamiz ochiq. Yigitlar, endi bu mehmonxona qishloqimizdagi barcha uchun ochiq e'lon qilaman, biroq buni tekshirish kerak. Qanaqa o'ylaysizlar, bu chiroylimi? Aha, kabob, bu juda ham chiroyli. Rostdan ham chiroyli, mana bu gullarni aytmaysizmi? Salom do'stlar, mening ismim Kompot, xush kelibsiz mening yangigina videomga. Bu videoda ko'rib turganingizdek, mehmonxona haqida gaplashayotgan edik. Bu mehmonxonani zo'rg'a qurdik, lekin tashqarisidan katta, ichi uch xonali va bu keng va qulay yotoqxonalari barchasi. Endi biz ham uy tanlashimiz kerak, shitellarga borishimiz kerak. Yo'q, shitellar allaqachon uy xona tayyorlab bo'libdi. Do'stlar, endi biz ham xona tanlaymiz va mana bu yoqdan olsakmikan, ikkinchi tajdan. Yo'q, ikkinchi qavatdan pastda osonroq bo'ladi. Do'stlar, mana buni tanlasakchi? Ha, biz shuni tanlay qo'raylik. Ha, voy. Pokapot, bu yerga nimaga kelding o'zi? Bu yer allaqachon bir... Ha, kechirasiz. U yerni olib qo'yibdi, band ekan. Buyurchi. Kompo, nimaga kelding? Chiqib ket, bu yer band. Tezroq chiqib ket. Ha, bu yer ham bandmi? Mayli, endi bu xonaga kirib ko'raylikchi. O. Ha, kapot, bu yerga nimaga kelding? Bu yerni men olib qo'yganman-ku. Voy, do'stlar, shunda hamma xona band bo'lsa, men qayerda yashayman? Bilmadim, kapot. Tezroq bir uyni boshqa yerda yasha, bu yer aniq band. Voy, do'stlar, men endi qanaqa qilib yashayman? Qayerda joy bor? Kapot, aytyapman-ku, hamma yer band. Endi men qayerda yashayman? Qayer band emas, shuni bilasanmi? O, yo'q, endi men ko'chada yashaymanmi? Qayerda joy bo'sh? Axir men qurdim-ku buni. Meni ham buni ham men ham soqdim-ku. Men nima qilamiz, do'stlar, endi? Birdi. Foy. Ha, bu sinani tagichi. Ha, zinani tagi. Bo'sh-ku. Ha, bo'sh, so'rab ko'raylikchi. Ha, jitel, zinaning tagida hech kim yashamaydi, u yerda nima qiladi? U yer omborxona, u yerga keraksiz narsalarni tashlab qo'yamiz. Tushundingmi, kompot? Ha, jitel, men tushundim, bo'ldi, rahmat. Biz, do'stlar, shu yerda yashasak-chi? Mayli, endi bu yerga buni olib qo'yamiz. Va bu yerga tashlab qo'yamiz va ichkariga kiramiz. O, chiroyli joy ekan. Ha, do'stlar, shu yerda yashaymiz. Ha, biz bu uyda yashasak ham bo'ladi. Bu yerlarda bu deraza borligi yaxshi. Atrof ko'rinib turadi. Bu yerlarga qizil gilamdan to'shaymiz, issiqqina bo'lish uchun. Bu yerlarga o'z jihozlarimizni olib kelamiz. Hozir men uyga borib o'z jihozlarimni olib kelaman. Do'stlar, men juda ham omadliman, chunki bu yerda kichkinagina uycha topib oldim va narsalarni olib kelamiz va bu yerdan. Ha, bu narsalar, ha, men narsalarni olib kelyapman. Menga kerakli bo'lgan uyning yarmi chiqadigan bu narsalarni shu kichkina uyga sig'dirmoqchiman va shinam uy bo'ladi degan umiddaman, do'stlar. Eshikni yopamiz, ichkariga kiramiz. Ha. Endi bu seyfni qayerga qo'ysak ekan? Shu yerga qo'ysammikan? Yo'q, ko'rinib qoladi. Bu yerga. Yo'q, bu yerga qo'ymayman. O'rniga bu yerga sandiqni qo'yamiz va bu yerga narsalarimizni solib qo'yamiz. Va bu yerga qo'ysakchi? Yo'q, bu yer ko'rinib qoladi. Ha, bu yerchi? Yo'q,
Bunu mana bunda qilib tur qo'yamiz va bu yerga versta qo'yib tashlaymiz. Ham pechga qo'yamiz va kichkina teshikdan bu seyf ochiladi va mana ochildi. Buni hech kim ko'rmaydi, aniq ko'rmaydi. Endi bu yerga nima qo'ysak ekan? Ha, bu yotoqxonani qo'yamiz. Bu yerga krovatni qo'ydik. Ha, endi nima qo'ysak ekan? Bu yerda aniq ochiladi seyf, bo'ldi. Endi bu yerga stol qo'ysakmi-kan? Yo'q, bu derazani oldidachi, atrof ko'rinib turadi. Yo'q, bari bu yoq yaxshi. Yo'q. Uf, qayerga qo'ysak ekan? Yo'q, mana bu yerga qo'ya qolaman. Ha, bo'ldi. Va bu yerga monitorni qo'yamiz. Va bu yerga kompyuterni qo'yamiz. Bu yerga mis, ha, ostiga qo'yish kerak. Va bu yerga choy qo'ysam ekan? Yo'q, gul qo'ygan chiroyliroq deb o'yladim o'zim. Choyni boshqa yerga qo'yamiz va gul mana atrof bu yerni gaz plita. Bu yerga gazni qo'yamiz hozir. Bu yerlarga birinchi gilam to'shashimiz kerak. Oyoqlarimiz issiqgina bo'lishi uchun. Kichkina uy ko'p gaz ketirmaydi. Shuning uchun juda ham yaxshi. Juda ham issiq bo'lib turadi. Qishda menga juda ham kerak. Va bu yerga qo'ydik. Mana oyoqlarimiz issiq bo'ladi va yumshoqgina qo'y yunglardan. Ha, va bu yerga qo'yamiz. Mana gaz plitamiz. Bu yerda har qanday ovqatlar pishiraveramiz. Bu yerga mana bunda setkasini qo'yamiz. Bo'ldi do'stlar. Endi bu yer ochiq qolmasin. Bu yerga shkaf qo'ysakchi? Ha, shkaf qo'yamiz. Bu yerga mana buni olamiz. Yo'q, bu tepariga bu tutunni chiqaradigan qo'yib olamiz birinchi. Va bu yerga albatta bu yerga shkaf, bu yerga soat. Ha, bu yerga soat, soat juda ham yarashadi. Ha, bu yer ochiq qolmasligi uchun aniq shkaf qo'yamiz. Buning ichida narsalarni qo'yib qolamiz. Va bu yerga choyni qo'ysak ham bo'ladi. Yo'q, buydim. Yo'q. Mana endi qo'yildi. Bu yerda igra o'ynab o'tirib, bu yerdan suvni icha beraman. O'yinlar har turli. Ha, bu yerga akvariumni qo'yaman. Ha, bu yerga kelishadi. Juda ham yarashib turibdi. Bu yerga kitob va bizlar fonarni nima qilamiz? Bu yerga qo'ysak-chi? Ha, tepaga qo'yamiz. Ha, yarashdi. Yo'q, yarashmadi. Boshqadan qo'yamiz. Yo'q. Mana bunday qilib tur. Mana bunday. Yo'q. Bu ham bunday emas. Yana xato qildik. Ha, va mana qo'yildi. Chiroyli bo'ldi. Endi shinamgina kichkina uyimiz. Bizlarga jitillar hech narsa bermagan edi, uy qoldirmagan edi va biz o'zimiz uy topib oldik. Va bu yerda hamma narsalar bor. Ha, hozir uydan narsalarni olib chiqish kerak. Hozir mana biz suratni ham oldik. Va bu yerga qo'yamiz. Yo'q, kattakon surat qo'yish kerak. Ikki blokni ham to'ltirib turadigan. Yo'q, bu ikki blok qo'yilmadi. Bu yerga qo'ysak-chi? Yo'q. Ha, mana bu yerga qo'yish afzal. Ha, chiroyliroq ko'rinadi. Bu yerda deraza va bu yerda surat turadi. Va endi hamma narsamiz bor. Ha, hozir uydagi narsalarimizni olib qo'yib, buni musorga yig'tirish kerak. Va bizning uydagi hamma narsalarimizni olamiz. Bu yerda shuncha yashadik, endi yangi uyga ko'chyapmiz do'stlar. Hamma narsalarni olamiz. Xayr. Uyim kapot, uy topdingmi? Ha, jitel. Ha, uy topdim. Ha, jitellar ham hayron bo'lishyapti. Mening uy topganimga hamma yerda lampalar yoritib turadi va bu yerga mana bu narsalarni qo'yib tashlaymiz. Ha, do'stlar, shinamgina uy bo'ldi.
Ha dostlar, biz uyumuzni tugatdik va bizning uyimiz juda ham shinam. Bizning uyimizdan o'tadigan uy yo'q deb hisoblayman. O'zim o'yimcha kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Bizning shinam uyimizga kelib turishni unutmang. Ha, men o'z o'yinlarimni o'ynashim kerak va keyingi videolarni ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar.